Ya xorma xormagin. Ya bo'ldi, bitti mi? Tayyor tog'a. Ya qo'y. O'zi arzimagan ish ekan. Xizmat haqingchi ham. Ol. Tog'a ham otadagi gap. Duo qilib qo'yasiz. Ha, mashina buzilib ko'chada qolib ketdim. Mana o'rta, hammasi joyida. Qo'ling dard ko'rmasin, rahmat og'ayni. Sandan pul olsam uyat bo'ladi. Ha, qo'shni. Bo'larkan u. Bozorga deyin qo'ylarimni tushirib kelgan edim. So'yib, tarqatishim kerak edi. Bu xizmat haqqingiz. Bir joyda ko'zga qo'shningiz. Foydam tegandan xursandman. Alo. Sizda qachon pul bo'ladi? Birini o'rtog'im, birini tog'am, birini qo'shnim deb hech qaysi biridan pul olmay yurursiz. Bolalaringizni kim boqadi? Go'sht naryoda tursin. Oddiy baqlajon ham qo'g'ri bera olmayapman. 70 hunarim bor deysiz-u, cho'nchigizga 7 simiz ham yo'q. Alloh berib qolar bizaga. Og'zingizni ochib osmonga qarab yuravering, Alloh beradi deb. Jonat, yaxshimisiz? Yaxshi keldingizmi? Buncha xursandsiz. Boya Tohajon keldilar bizlarni ko'rgani. Shuncha bozorlik qilib tashab ketdilar. Qo'shnimizga bordi-yu qassob. Ular ham go'sht chiqartirib yuboribdilar. Undan keyin Komolaga keldilar, o'rtog'ingiz sizni so'rab. Sizni yo'q dedim, men pulni berib ketdilar. Adajonisi, yaxshi ham borsiz. O'zingga ham sog'lik bo'lsin. O'zing buyuksan, o'zing mehribonsan.